Hurmatli obunachilar, 4 million 500 mingdan qo'yiq suyug'iga baraka bu qo'chqorlarimiz. Mana. Aka, nechi pul bo'ldi bular? O, buqa nechi pul bo'libdi? 29 million. Aka, nechi puldan bo'ldi bular? Qo'yiq suyug'i. 29. To'rtovsi 29 million so'm bo'libdi. Aka, bular nechi pul bo'ldi? 51, 5 million 100 dan bular bu. Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, hurmatli qo'chqor ishqibozlari. Chorvadorlar, qo'chqor ishqibozlari, 2025-yil 28-oktyabr. Hafta kuniga seshanba, Andijon viloyati Shahrixon Cho'ja, Xoldonbek chorva bozorida. Boyaga qo'chqor nechi pul bo'ldi? Chep, nechi pul bo'ldi? 56, 5 million 600 ming so'm. Qo'chqor ishqibozlar uchun, sizlar uchun biz qo'chqorlar narx navosini ko'rib, yorishtirib beramiz, xudo xohlasa. Yaxshi sifatli qo'ylar narx nomerlarini qo'yamiz. Ishqiboz bo'lsanglar, aloqaga chiqib savdosini qilib olaverasizlar. Boyaga nechi puldan bu kichkinalar? Nechi puldan? 3 million 800 dan sotilibdi. Mana ukasi 5 dan 10 million bo'libdi, qarang. Bu hozir bu qoldimi? Eng kattasi qolibdi. Necha yosh? Qo'zi ekan. Yosh bo'lmabdi. Dehqonchilikmi, aka, bular? Dehqonchilikmi? Dehqonchilik ekan. Bitta qolibdi xolos, nomeringizni beraylik desa. Sotib yuborasiz-da, xudo xohlasa. Olma uzun ekan jonivor. Barakasini bersin. Zo'r. Bozoringiz bersin, aka. Aka, nechi puldan bo'ldi bular? 8 dan sotmadik. 3 million 800 dan sotilmay qaytyapti. Nomeringizni berib yuboring. 91 91 486 486 0186. 0186. Доставка qilib berasizmi? Qilib beriladi. Qo'chqorlar. Aka, bu kattalar nechi puldan bo'ldi? 16,5 million so'mga bir joyga baraka bo'libdi. Men молодец. Zo'r. Bozor shamoli. Hurmatli obunachilar, kech paytga xudo xohlasa Novvos bozorini ham отдельный video qilib beramiz. Boyaga bularni nechi puldan bermayapsiz? 56 millionga bermadik hammasi. Nechta bosh? 15. 15 tani 56 million so'mga 15 bosh qo'chqorni bir joyga savdo qilib bermadi. Mana. Chorvadorlar. Qo'sh, akalar, qo'sh, qo'sh, qo'sh. Aka, nomeringizni beraylikmi ishqiboziga? 91 91 487 487 89 88. Yebishsiz zo'r, xudo xohlasa javob berasiz. Aloqaga chiqib ko'rasizlar. Bozoringiz bersin. Katta qo'chqorlarni ham ko'ramiz, xudo xohlasa. Aka, nechi pul bo'ldi bu? 46 yarim. Oppa, oppa. Ana u. Sekin oyog'iga baylab olish kerak ekan, aytib. Kim edi? Telefon tushdi. Telefon. Mana katta qo'chqorlar yo'q. 5-6 yashar. Ha? O, nima? Amaki, bular nechi puldan? 8 milliondan ekan. Jonivorni qarang, zo'r bu qo'chqor ekan. Necha yashar bu? 2 yashar. Nechi pulga bermadingiz mana shu kattasini, uzunni? 7 million 200 ming so'mga sotmayapti. Gap yo'q. Bozoringiz bersin. Boyaga nechi pul bunisi? 8,5 deyapman. Necha yashar? 2 yashar. 2 yashar ekan. 8 million 500 ming kam bor ekan. Savdo qilishdimi, aka? Nechi pul? Jonivor chiroyli narsa ekan. Ham uzun qo'chqor ekan. 7,5 ga berilmayapti, deng. Mana. Qiziqqaniga nomeringizni beraylikmi, aka? Nima, dehqonchilikmi sizga? Yo, so'z tirikchilikmi? Ichida bor. 90 lik, aka. 90 lik. 540 540 83 18. 83 18. Endi mabodo qiziqib qolishsa deymanda, aka. Sog'lomligiga javob berasiz. Qayerdan adres? Anjondagi soyda. Andijonda, hurmatli obunachilar. Mana. Hatto ikkita unaqasi ham bor ekan. Ortig'i bor ekan. Ortiq aka ekansizmi? Olyapsizmi? Ha, video olyapman. YouTube'ga. Chorvadorlar, ishqiboz bo'lsa aloqaga chiqing. Xo'p, qo'chqorlar juda ham serob chiqibdi bugungi, hurmatli obunachilar, qarang. Mana. Boy aka bilan hech bundan bermayapsiz. Baland, qo'yiq suyug'i. 8, 81. 8 million, 8 million 100 ming so'mdan savdo bo'lyapti. Ammo bugunga boru qo'ylarni, qo'chqorlar zo'rlar. Qarang, qayerga qarasangiz yaxshi qo'chqorlar. Boyaga nechi pul puli? 10 million kami bor aka. Necha yashar? 3 yashar. 10 million kami bor, 3 yasharli qo'chqorimiz. Nechi pul qilishdi? Ha, bular. 8,5 dan 9,1 gacha. 9 million 100 ming eng baland savdo bo'ldi. Boyaga qo'y bozoriga o'tib ketdilarmi? Molchi. Ha, sizdan ham ko'ngil to'q. Sizdan ham ko'ngil to'q. Ishqibozga nomer berasizmi? Ayting. 50lik 50 221 221 0003. 0003 aloqaga chiqarasiz. Hamma yoqqa emlatilgan. Gap yo'q. Qaysi biri boy aka? Nechi pul? 13,5. Bir joyga 13,5 million so'm savdo bo'lyapti. Bermayapti. Bozoringiz bersin. Rahmat aka. Aka, sizni ham bozoringiz bersin. Aka, bayla ekansiz, nechi pul qildi? Ha, baylab qo'yyapsiz sizning. Qarang mana. Aka, bular nechi puldan bular? Ha, zo'r aka, sizga ham zo'r endi ideoliyatda me'mor o'zi. Nechi puldan bermayapsiz? Bittasini 10 million 600 ga bermayapman, bittasini. 10 million 600 bunisimi? Bunisi-chi? Buni 9 kam bor deyapsiz aka. Buni 9 kam bor aka. Bunisi necha yashar? 4 yashar bo'lyapti. Mana. Bugun qo'chqorlar yaxshilar chiqibdi bozorga, hurmatli obunachilar. Mana endi ag'da ham, bag'da ham. Aka, nomeringizni berasizmi ishqiboziga? 90 yozib. 90 lik. 381. 381 89 85. Aloqaga chiqaverasiz. Boy tog'a, bular nechi puldan? Nechi puldan bermadingiz? Yoshi-chi, necha yashar? 2 yashar. 9 dan bir qo'yiq suyug'iga bir joyga sotilmayapti. O'ting, aka, o'tavering. Ishqiboziga nomer berasizmi aka? Qiziqqaniga nomeringizni berib qo'yaylikmi? Yo'q, men telefon ishlatmayman. Ishlatmaysiz. Yaxshi inson ekansiz. Tinch yashaysiz ekan. Voh, jonivor, bular kimniki ekan? Kimdan ekan bular? Bilmadim. Do'stim. Egasi yo'q ekan. Hurmatli obunachilar, hurmatli chorvadorlar, YouTube chorva ishqibozlari, sizlar uchun Qo'chqor bozoridan ham xudo xolasa bir chiroyli syomka qilib beradigan umiddamiz. Like bosib kanalga mehmonlar obuna bo'lishni unutmang. Keyingi syomkalarda ko'rishguncha hammaga kattakon rahmat.